bo'lishadi. Biroq qo'shtirnoq ichidagi ayrim san'atkorlar ham borki, ularning asl maqsadi sidqidadan xizmat qilib insonlarning kayfiyatini ko'tarish emas, balki birovning ovoziga og'iz qimirlatib pul topishdan iborat. Bizningcha esa asl san'atning bahosi bo'lmaydi. Anglaganingizdek, hozirgi sahna ko'rinishimiz aynan qo'shtirnoq ichidagi ayrim san'atkorlar to'g'risida. Agar tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Ketdik. Xafa bo'lmanglar, iltimos.
Haligi bugun bulbul qushimni tug'ilgan kuni edi. Shuni nishonlasak bo'lmaydimi? Voy bo'ladi. Bulbul qushingiz ekan, aka, bizda bor-ku. Qushimmi-shu it, ali, yeshib-yeshi hamma hayvonlar to'yini o'tkazganmiz, aka. Biz hayvonlar to'yi yo'da tugul. Kiyov, salomlar. Gitti. Kani ne kalsın? Kani! Oyna bir gönderdi, katlandı, katlandı. Thank you.
iltimos. Akas. Akasi so'radan endi bu jononga bordim da. Jentik. Ey! Qanaqa jonon? Hali siz jononga boradigan bo'lsangizmi? Mana sizga jon. Voy jin. Voy ikkinchi marta asbobni sinib qoldi. Endi jononga boradigan jin. Jon ishlaydimi sanin? Xotiringizda qilma. Kichkina asbobim bor. Kichkinasi bormi? Yaxshi ham kichkinasi bor ekan unda. Voy jononga bordim, qo'shiq ismi yo, ahmoq. Unda shu qo'shiqni meni ismimni qo'yib aytsin. Qo'yib qo'shiq dabdalasi chiqib qoladi hozir. Qo'y, qo'y. Aziz do'stlar, kechirasizlar. San'at tugashdi. Hakkı ne yazın? Hepsini bulmak için. Ağzım, bana ağır yalak. Hadi. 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 Hadi.
Hamas bor. 99 yuz bo'ldi hamasi bor. Endi bizga.